Bu motoblogimizni narxi 1 million 500 ming so'm. Bu 3 ot kuchli motoblok. Lekin motobloklar ichida eng baquvvati bo'lsin va eng sifatlisi bo'lsin degan akalarimiz uchun bugun sizlarga Agroservis do'konlaridagi 7 ot kuchli salarishli motoblogimiz, 9 ot kuchli salarkali motoblogimiz va 17 ot kuchli salarishli motoblogimiz sizlarga qo'ldan kelgancha narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Kimda kim mana shu turdagi salarishli motobloklardan eng sifatli bo'lgan original modelidan olaman deb yurgan bo'lsa, ekranga nomer qoldirib qo'yyapmiz. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, bizni do'konlarimizdan sonlari cheklanmagan holatida xohlaganlar упаковка holati, xohlaganlar mana shunday yig'ilgan holatda xarid qilib olishlaringiz mumkin. To'liq videoni kanalga joylab qo'yyapmiz. Bitta-bitta videoga like tugmasini bosib, kirib ko'rishlaringiz mumkin, akalar.